Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi tajriba ishi mashg'ulotimizning mavzusi oqova suvlarining kimyoviy tarkibini aniqlash. İşinin maksadı oqova sularını kimyoviy tozalash, oqova su turları ve tarkibi oqova sularını biologik tozalashni aniqlashdan iborat. Oqova suvini kimyoviy tozalashda oqova su quyidagi belgilar bilan xarakterlanadi. Loyqaligi, demak, suspenziyali qattiq zarrachalarning miqdori, erigan moddalarning umumiy miqdori, kislotalilik, erigan kislorod miqdori, demak, permangentli namuna deb ataladigan kislorodni, demak, minimal hajmdagi barqarorligi bo'lmagan, demak, organik moddalar miqdori bilan xarakterlanadi. Kislorodga bo'lgan biokimyoviy talab, demak, oqova suvdagi biologik parchalanadigan modda miqdori bilan xarakterlanadi. Buning uchun namuna va toza namuna havoda aralashtiriladi, 5 kun oraliqda ushlab turiladi. So'ngra kislorod miqdori demak, yodometriya usulida aniqlanadi. Kislorodga bo'lgan kimyoviy talab namuna tarkibidagi, demak, organik moddalarning umumiy miqdori bilan aniqlanadi. Fermentatsiya jarayonini induksion davri davomiyligi. Buning uchun namunadagi metilin ko'k, demak, metilin ko'k qo'shiladi va rangi, demak, yo'qolishi vaqti, demak, aniqlanar ekan. Respublikamızda demak chegaralangan yer usti va yer osti suv zaxiralaridan ishlab chiqarishda foydalanishi demak eng ma'qul texnologiyalar qo'llash va g'osil bo'lgan oqova suvlarni sifatli tozalab, undan ishlab chiqarishda qayta foydalanish asosiy vazifalardan biri bo'lib qolmoqda. Bunda demak bugungi kunda respublikamizda mavjud suv resurslari 90% qishloq xo'jaligi maqsadlarda qo'llanadigan suvlar 4.4% kommunal xo'jaligi tarmoqlarida 2.2% sanoatda 1.8% baliqchilik xo'jaliklari va 1.6% qishloq ular uchun suv ta'minoti uchun qo'llaniladi. O'zbekistonda demak jami suv iste'moli hajmining 14 demak foiz mamlakatda mavjud suv resurslari hisobiga ta'minlanar ekan. Oqova suv tarkibidagi ifloslantirish demak ifloslantiruvchilarni xossalarga binoan quyidagicha bo'lishi mumkin ekan. Tajovuzkor emas. Demak 6.8-dan 5.8-gacha demak kuchsiz tajovuzkor, ya'ni kuchsiz ishqorlar hisoblanadi bular. 8dan 9 yoki kuchsiz kislotali 6.6-dan 6.5-gacha kuchli tajovuzkor, demak bunda biz 9 yoki kuchli kislotali hisoblanadi. Sanoat korxonalari hududida va aholi yashash joylaridan kanalizatsiya tarmoqlari orqali oqib chiqadigan oqova suvlarni quyidagi belgilangan demak belgilariga asoslanib 3 guruhga tasniflashimiz mumkin ekan. Hosil bo'lish joylariga muvofiq demak oqova suvlar tarkibidagi moddalarning turlariga qarab hamda dispers tozalashning holatlari bo'yicha ifloslanishi mumkin ekan. Hosil bo'lish joylariga ko'ra quyidagicha oqova suvlar kiradi. Ya'ni maishiy oqova suvlar, atmosfera oqova suvlari, ishlab chiqarish oqova suvlari. Ifloslantiruvchi suv obyektlariga ta'sir quyidagicha bo'ladi. Tarkibidagi moddalarning suv va havzalarning sanitar holatiga ta'siri o'z-o'zidan tozalash jarayonini demak tezlashadi. Tarkibidagi moddalarning suvning organoleptik xossalarini demak o'zgartirishi, ya'ni ta'mi, hidi, tiniqligi va boshqalar hisoblanadi. Oqova suvlar tarkibidagi moddalarning turlariga qarab quyidagicha demak bo'lishimiz mumkin ekan. Mineral moddalar bilan ifloslangan oqova suvlar tarkibi erigan mineral tuzlar, kislota, ishqorlar, demak qum, loy
va juda zarar demak ruda zararchalari ham hisoblanar ekan. Hurmatli talabalar, ushbu amaliy mashg'ulotni daftaringizga yozib oling. E'tiboringiz uchun rahmat.